assalomu alaykum vatanparvar gazetasining 21 soni chop etildi demak bu sonda 3 sahifada o'qing chirchiq poligonida Mudofa vazirligi qo'shinlarida axloqiy ruhiy tayyorgarlikni tashkillashtirish tartibi bo'yicha tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar hamda jangovar tayyorgarlik organi ofitserlari va kursantlar ishtirokida o'quv uslubiy yig'in o'tkazildi Mudofa vazirligi merganlar tayyorlash markazida o'zbekiston va fransiya qurolli kuchlari mutaxassislari ishtirokida nazariy va amaliy trening mashg'ulotlari bo'lib o'tdi jarayon to'rtinchi sahifadan joy olgan joylarda yoshlar oyligi doirasida keng qamrovli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda tafsilotlar to'qqizinchi sahifada sog'utlik dengizchilar haqida nimalarni bilasiz nega olimlar samarqand daryosini hind daryosi deb ataydi o'rta asrlarda jayhun amudaryoda eng yirik daryo bandargohi termiz bo'lganmi o'n ikkinchi sahifada tarix rukni ostida berilgan maqolada shu savollarga batafsil javob olishingiz mumkin dunyoda eng go'zal she'r albatta vatan haqida yozilgan ashordir o'n oltinchi sahifada o'zbekiston xalq shoiri sirojiddin saidning ona vatanga bag'ishlangan ezgulik tarannumi bo'lgan shunday latif she'rlaridan bahramand bo'lasiz shu kunlarda ommaviy axborot vositalarida dunyo bo'ylab maymun chechagi deb nomlanuvchi infeksiya tarqalayotgani haqida xabar tarqalmoqda xo'sh u qanday kasallik o'zbekistonda aholi orasida ham maymun chechagi kasalligi aniqlandimi bu haqda 21 sahifada o'qiysiz aziz o'quvchi sizning gazeta o'qishga vaqtingiz yoki imkoningiz yo'q bo'lsa biz sizga bu borada ham qulaylik yaratdik endi siz o'zingizni qiziqtirgan maqolaning audio shaklini tinglashingiz mumkin buning uchun sahifaga o'rnatilgan qr kodini skaner qilsangiz kifoya shuningdek gazetamizning elektron variantini mv vatanparvar va mudofa.uz saytlari orqali kuzatib borishingiz mumkin xayr salomat bo'ling